To'y nechi pul bo'ldi bu? 13,5 million so'm bo'libdi. Qadrli kuzatuvchilar, xunojinimiz 13,5 million so'm. Barakasini bersin, 13,5 million so'mga xunojin. Mana. To'y bular nechi puldan bo'ldi? 6 million so'mdan bo'libdi. Qo'chqorlar, qadrli kuzatuvchilar, 6 million so'mdan bo'libdi. Soniga 2 bosh qo'chqorlar. Barakasini bersin. Aka, bu nechi pul bo'ldi? 3 million 900 bo'ldi. Qadrli kuzatuvchilar, qisir. Sog'liq aka. Qo'zilar nechi puldan bo'ldi aka? 9 million bo'libdi. Qadrli kuzatuvchilar, qo'zilar. 9 million, uchtasi, barakasini bersin. Chorva bozor narxlari bilan sotilgan qaytganlar bilan yoritib beramiz. Qo'ldan kelgancha mana damasini qo'yib qo'ydi ekan. To bular nechi puldan bo'ldi? Oldingizmi? Bilmayman, egasi boshqa. Qayerda? Bilmaydi ekan. Hammaga assalomu alaykum YouTube chorva ishqibozlari hamda Baraka savdoning ashaddiy kuzatuvchilari va obunachilari. Mana bugun biz 2026-yil 12 aprel hafta kuniga yakshanba biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on chorva bozoridamiz. Yangiqo'rg'on chorva bozoridan sotilgan, qaytgan, olingan chorva bozor, mol bozor narxlari bilan qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Mehnatimiz qadrlagan holda bitta mana shunaqa laykni bosib, obuna tugmachilarni bosib qo'yasizlar. Nechi pul bo'ldi bu, tog'a? 5 million 400 bo'libdi, qadrli kuzatuvchilar. Nechi pul bo'ldi bu? Yetishmadi narxini. Aka, novvoz nechi pul bo'ldi? Yetishmayapti. 51 million so'm bo'libdi, qadrli kuzatuvchilar. Hasan Husan bolasi sigirimiz. Bolalar novvozcha ekan. Qadrli kuzatuvchilar, 51 million so'm bo'libdi. Barakasini bersin. 30 million bo'libdi, qadrli kuzatuvchilar. Mana shu novvosimiz 30 million so'm. Barakasini bersin, 30 million so'mga. Qo'zi nechi pul bo'ldi, tog'a? 3 million 200 bo'ldi. Qadrli kuzatuvchilar, qo'zimiz 3 million 200 yurmayapti aka o'zligi uchun. 3 million 200 ming so'm bo'libdi qo'zimiz, qadrli kuzatuvchilar. Chorva bozor. Tog'a ham qaytyapti sekin. Narxlarni ko'rib qaytyapti endi uyga. Ha, bu tog'a ham qaytyapti sekin narxlarni ko'rib, olaymikan, olmaymikan deb. 31 million so'm bo'lib, qadrli kuzatuvchilar, bolasini o'zi. Nechi pul bo'ldi bu? 18 million bo'lib, qadrli kuzatuvchilar, qisir. Nojin emas. Nechi pul bo'ldi aka bu? 15 million. 15 million bo'libdi, qadrli kuzatuvchilar, xunojin 15 million so'm. Barakasini bersin 15 millionga. Mana bu akalarimiz qo'ylarni sotib qaytyapti. Tugatib olib chekillikda qo'ylar sekin mana qo'ylarni olib qaytyapti. Semental nechi pul bo'ldi, tog'a? 33 million deyishyapti aka. Unda bola sigirimiz. Nechi pul bo'ldi unda bola? 26 million so'm bo'ldi. Qadrli kuzatuvchilar, bolasi novvozcha. Barakasini bersin. 5,5. 5 million 500 bo'ldi, qadrli kuzatuvchilar. Nechi pul bo'ldi bu? 17,5 million so'm. Xunojinimiz, qadrli kuzatuvchilar, 17,5. Barakasini bersin. 17,5 million so'm bo'libdi xunojinimiz, barakasini bersin. Sekin chiqib kelyapti, qadrli kuzatuvchilar. Odamlar ham narxlarni ko'rib qaytyapti sekin. Xunojin nechi pul bo'ldi, tog'a? Xunojin. Nechi pul bo'ldi? 18 million so'mdan bo'ldi, qadrli kuzatuvchilar. Uchtasi 18 million so'mdan xunojinlar, barakasini bersin. O'ta sifat ekan uchalasi ham, qadrli kuzatuvchilar. Barakasini bersin xunojinlar. Oh, novvos narxini bilolmay qoldik-da. Ha, shu opalarimiz ham sekin narxlarni ko'ryapti yo olgan. Mana bu akalar ketyapti, Damazga qo'ydinglar. Nechi pul bo'ldi bu? 10 million 600 bo'ldi, qadrli kuzatuvchilar. 10 million 600 qo'chqorlar. Mana dehqonlar ham sekin mana qo'zlarni otdi, sekin qaytyapti uyga endi. Mashalloh, novvoslarni qaranglar, qadrli kuzatuvchilar. Novvoslarni ana kutyapti. Mashalloh, buqalarni qaranglar, g'oshim tashla deganda karabkalar o'zi. Nechi pul bo'ldi, Xunajin? Yarim. 10,5 million so'm bo'ldi, qadrli kuzatuvchilar, 10,5 million so'm, barakasini bersin. Qo'zlar nechi puldan bo'ldi, tog'a? Nechi puldan bo'ldi, tog'a? Qo'z 7,5 bo'ldi, qadrli kuzatuvchilar, ikkalasi qo'zi. 7,5 bo'ldi, qadrli kuzatuvchilar, ikkovsi. Barakasini bersin. Tog'a, novvos nechi pul bo'ldi? Nechi pul? 16,5 million so'm bo'ldi, qadrli kuzatuvchilar. Novvos. Zo'rabdi, barakasini bersin. Nechi puldan bo'ldi bular? Nechi puldan bo'ldi? 43,5 bo'ldi. 43,5 million. 43 bo'ldi, qadrli kuzatuvchilar. Barakasini bersin. 4 million 300. Adashib ketdi o'zi. Nechi pul bo'ldi, tog'a, novvos? Novvos bo'lsa ekan, novvos ekan, qadrli kuzatuvchilar. Nojin ekan. To'polon bo'lib ketdi. Sekin sekin chiqyapti. Tog'a, novvos nechi pul bo'ldi? 21 million so'm bo'ldi, qadrli kuzatuvchilar. O'zimizni mesni paroda. Novvos 21. Nechi pul bo'ldi bu aka? So'rashmabdi narxini, qadrli kuzatuvchilar, o'zi ham sifat ekanda rossiyskiy. Rossiyskiyni sifatidan ekan, narxini so'rashmabdi. Nechi pul bo'ldi narxi? 18 million 100 novvosimiz, qadrli kuzatuvchilar, 18 million 100 bo'ldi, barakasini bersin. Chorva bozor. Mana. Buvaye tumani dehqon bozori, chorva hayvon bozori, qadrli kuzatuvchilar. Nechi puldan bo'ldi aka bular? 50 million so'mdan bo'ldi, qadrli kuzatuvchilar. 50 million so'mdan 4 boshi, barakasini bersin. 1 bosh semental, 3 bosh rossiyskiy paroda buqalar. Voy, mashalloh. Buqalar, sigirlar ko'rib olaverasizlar. Hammasi bo'g'oz ekan, qadrli kuzatuvchilar. Qo'zlar nechi puldan bo'ldi? 2,5 million. 2,5. 2,5 million so'mdan 5 million bo'ldi, qadrli kuzatuvchilar. Mana ikkala qo'zimiz, barakasini bersin, 5 million so'mga. Nechi pul bo'ldi? Qaytibdi, qadrli kuzatuvchilar, xunojin qaytibdi. Vochchi. Qo'chqorlar nechi puldan bo'ldi? 6 million 400 dan bo'ldi, qadrli kuzatuvchilar, soniga 3 bosh 6 million 400 dan. Bular nechi puldan bo'ldi? Bular qaytib nechi puldan? 10 million so'mga berishmabdi. Bular nechi puldan bo'ldi? Nechi pul bo'ldi, tog'a? 7 bo'ldi. 7 million so'm ona bola, qadrli kuzatuvchilar. Sigirlar nechi puldan bo'ldi aka? Bular bilmayman aka. Bilishmaydi aka, qadrli kuzatuvchi o'zi biladi, bilgan. Nechi pul bo'ldi bu? 28 million bo'ldi, qadrli kuzatuvchilar. Bo'g'oz aka. Novvos kelyapti, novvoscha. Novvoscha o'zimizni местный порода. 14,5 million bo'pti, qadrli kuzatuvchilar. Mana shu novvosimiz 14,5 million. Sigir nechi pul bo'ldi aka? 21 million so'm bo'pti, qadrli kuzatuvchilar. Bolasi uloji 21 million so'm. Barakasini bersin. Zo'r olibdi. 16 million bo'pti, mashalloh. O'ta sifatidan ekan 16 million so'm. Mashalloh deb qo'yamiz, qadrli kuzatuvchilar. Narxlar, qadrli kuzatuvchilar, chorva bozoriga kirish uchun narxlar. Mana hamma ko'chada narxini so'rayapti. Hamma tomoshabin shopir mana bu yerda kesalan ayron, sharbatlar, bu yerda shokolad, mana bu yerda mollar uchun dori o'kinlar, qadrli kuzatuvchilar, arqonlar. Kelaverasizlar bemalol. Nechi pul bo'ldi aka? Yetishmadi narxini. Nechi pul bo'ldi tog'a? Shopir aka, qadrli kuzatuvchilar. Mana hamma odam qaytyapti. Sigir nechi pul bo'ldi? 25 million bo'pti. Bolasi Xunojon, qadrli kuzatuvchilar, 25 million so'm bolasi Xunojon. Mana hamma qaytyapti bozorga. Nechi pul bo'ldi bu? Tog'a? 7 million bo'pti, qadrli kuzatuvchilar, 7 million. Xunojonning sifati ekan o'zi. 56,5 million bo'pti, qadrli kuzatuvchilar, xunojonlar, rossiyskiy порода. Soniga 3 bosh, 56,5 million so'm mana. Ko'rib baho beraverasizlar. Rossiyskiy порода xunojonlar. 50 million, 60 million bo'ladigan xunojonlar, qadrli kuzatuvchilar. Tog'a nechi pul bo'ldi bu? 15,5. 15,5 bo'pti, qadrli kuzatuvchilar, 15,5. Novvoslar nechi puldan bo'ldi? 15 million 300 dan bo'pti, qadrli kuzatuvchilar, novvoslar 15 million 300 dan. Uch boshi. Barakasini bersin. Sigir nechi pul bo'ldi aka? Shopir aka, qadrli kuzatuvchilar, o'zi ham vashni dashidagi shofir. Ko'pincha qadrli kuzatuvchilar, sigirlar shu shopirlar yetalab chiqadi endi. 685 kilo chiqibdi, qadrli kuzatuvchilar, 685 kilo. Barakasini bersin mana. Mollar bor. Novvos nechi pul bo'ldi tog'a? 27,5. 27,5 million so'm bo'libdi. Shu 27,5 million so'm mana mollar uxlab ketyapti endi bular qaytadi sekin. Qadrli kuzatuvchilar. Oho, qo'ylar. Narxini so'rashga ulguramiz ekan. Ha, bular nechi puldan bo'ldi aka bular? Har xil bo'libdi. 6 million so'mdan. Qadrli kuzatuvchilar, ro'nashsi 6,5dan bo'libdi, qadrli kuzatuvchilar, 6 million 6,5dan. Endi qadrli kuzatuvchilar, bizni sohamiz ko'pincha novvos. Ja qo'ylarga ham, qo'chqorlarga ham tushuna olmaymiz, sigirlarga ham ja tushuna olmaymiz, qadrli kuzatuvchilar, lekin novvosni zotiga tushunamiz. Albatta qanaqa zot bo'lsa tushunamiz. Shuning uchun e'tibor bermaslar, qo'ldan kelgancha ortib beramiz. Mana sigir chiqib kelyapti, qadrli kuzatuvchilar. Sigirlar. 45 bo'pti, qadrli kuzatuvchilar. 45 million so'm bo'pti, barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi bunisi aka? Bilmishmi ekan. Bunisi ham shunaqa narx bo'lgandi, qadrli kuzatuvchilar, bitta odam ekanlar. Barakasini bersin. Tog'amiz ham qaytyapti, sekin kelyapti. Hamma molni sotgan, qaytgan. Nechi pul bo'ldi bu tog'a? Nechi pul? Nechi puldan? Qaytibdi, qadrli kuzatuvchilar, qaytyapti ekan. Nech pul bo'ldi tog'a bu? Yetishmadi narxini. Nech puldan bo'ldi? 50 million bo'ldi ikkovi. Ikkalasi jupiga 50 million so'm bo'pti. Qadrli kuzatuvchilar, ikkalasi jupiga 50 million so'm. Barakasini bersin. Zo'r olibdi 25 milliondan. Nech pul bo'pti aka bu? 21 million so'm bo'pti. Rad anaqa deb sement ahnoji 21 million so'm bo'pti. Teglari вообще tashlabdi. Uzun uzun oq yelin ekan, qadrli kuzatuvchilar. Sekin-sekin chiqib kelyapti, qadrli kuzatuvchilar. Shuncha mehnat qildik, bittadan layk bosib qo'yinglar endi. Layk tirsillatib, mixlab tashlanglar bittada. Layk tekini, qadrli kuzatuvchilar. Biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangi Qo'rg'on chorva bozoridamiz ana. Akani 17 kilosi bor ekan, o'zicha maqtanib yuribdi akaxonim. Biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangi Qo'rg'on chorva hayvon bozorida bo'ldik. Chorva hayvon bozorida sotilgan qaytgan chorva bozor narxlari bilan qo'ldan kelgancha ortib o'tdik. Sanalarimiz 2026 yil 12 aprel hafta kuniga yakshanba kuni bo'lib o'tadigan chorva bozor. Bemalol kelaverasizlar. Xudo sog' bo'lasizlar, salomat bo'lsin. Laykni bitta tirsillatib, mixlab tashlanglar, qani kuzatuvchilar. Layklarni ayamasdan bosib tashlayverasizlar. To'polon bo'lib ketyapti ba'da bozorda to'polon.